Ijtimoiy tarmoqlarda 68 baravarga oshirilgan to'lov bekor qilindi nomli videolar tarqalmoqda, ammo bu yolg'on xabar. Chunki 68 baravarga oshirilgan to'lov bekor qilinmagan. Mashina oldi-sotdi bo'lganda yangi narxda rasmiylashtiriladi. Ya'ni 68 baravar. 34 ming so'mdan 2 million 320 ming so'mga. Agar avtotransportni yangisiga almashtirsangiz, o'zgartirsangiz, yo'qotsangiz, eski narxda to'laysiz. Mashinani yangi egasiga rasmiylashtirish esa 68 baravar bo'lib qolmoqda. Hozir biz sizga bularning barchasida qaysi holatda siz necha pul to'lashingiz haqida xabardor qilamiz. 2024 yil 3-maydan boshlab avtotransport vositalari, avtomobillar, mototranslar vositalari va avtotransport vositalari tirkamalarini qayta ro'yxatdan o'tkazish uchun narxlar belgilandi. Biz sizga bu haqida ma'lumot beramiz. Nazariy imtihon topshirish bazaviy hisoblash miqdori 10% ni to'laysiz, ya'ni 34 ming so'm. Har bir qayta nazariy imtihon topshirish uchun 15%, ya'ni 51 ming so'm to'lov to'lanadi. Amaliy imtihon topshirish uchun 10%, 34 ming so'm to'lov to'lanadi. Har bir qayta amaliy imtihon topshirish uchun 15%, 51 ming so'm. Haydovchilik guvohnomasini berish uchun 70%, 238 ming so'm to'lov to'lanadi. Yo'qolgan haydovchilik guvohnomasi yangi eski o'rniga vaqtinchalik ruxsatnoma berish esa bazaviy hisoblash miqdorining 10%, 34 ming so'm to'lov to'lanadi. Chet davlat fuqarosi fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga va diplomatik xizmat xodimlariga haydovchilik guvohnomalarini berish uchun bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari, ya'ni 1 million 20 ming so'm to'lov to'lanadi. Avtotransport vositalari, elektromobillar, mototransport vositalari va avtotransport vositalari tirkamalarini qayta ro'yxatdan o'tkazish bazaviy hisoblash miqdorini 10%, ya'ni 34 ming so'm. Elektromobillar, mototransport vositalari va avtotransport vositalari tirkamalarini ro'yxatdan o'tkazish bazaviy hisoblash miqdorining 1,5 baravar, ya'ni 510 ming so'm. Avtomobillar, mototransport vositalari, avtotransport vositalari tirkamalarini boshqa barcha avtotransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish bazaviy hisoblash miqdori 6.84 baravari, ya'ni 2 million 325 600 so'mni tashkil etadi. Avtotransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish davlat raqami belgisi bazaviy hisoblash miqdorining 3,5 baravar, ya'ni 1 million 190 000 so'mni tashkil etadi. Mototransport vositalari va tirkamalarga yarim tirkamalar bazaviy hisoblash miqdorining 1.75 baravar, ya'ni 595 000 so'm. Yaroqsiz qolga kelgan yoki buzilgan, shikastlangan bir juft ro'yxatdan o'tkazilgan davlat raqami o'rniga yangi ro'yxatdan o'tkazilgan davlat raqami berish bazaviy hisoblash miqdorining 3,5 baravar, ya'ni 1 million 190 000 so'm. Yaroqsiz holga kelgan, buzilgan yoki shikastlangan bir dona ro'yxatdan o'tkazilgan davlat raqami berish o'rniga yangi ro'yxatdan o'tkazilgan davlat raqami berish bazaviy hisoblash miqdorining 1.75 baravar, ya'ni 595 000 so'm. Yo'qotilgan bir dona yoki bir juft ro'yxatdan o'tkazilgan davlat raqami berish o'rniga yangi juft ro'yxatdan o'tkazilgan davlat raqami berish 3,5 baravar, ya'ni 1 million 190 000 so'm. Yo'qotilgan bir dona ro'yxatdan o'tkazilgan davlat raqami mototransport vositalari va tirkamali yarim tirkamalar uchun ularning o'rniga yangi bir dona ro'yxatdan o'tkazilgan davlat raqami berish 1.75 baravar, ya'ni 595 000 so'm. Auksion yoki xaridorgir ro'yxatdan o'tkazilgan davlat raqamini 12 oy muddatdan so'ng yana 1 yil muddatga saqlash bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravar, ya'ni 340 ming so'm. Avtotransport vositasi ro'yxatdan o'tkazganligi to'g'risida guvohnoma berish 70%, ya'ni 238 ming so'm. Yaroqsiz holga kelgan, shikastlangan yoki o'g'irlangan avtotransport vositasi ro'yxatdan o'tkazganligi to'g'risida guvohnoma dublikatini berish 70%, ya'ni 238 ming so'm. Yo'qotilgan avtotransport vositasi ro'yxatdan o'tkazganligi to'g'risida guvohnoma dublikatsiya berish 1 baravar, ya'ni 340 ming so'm. Transit davlat raqam belgisi esa 25%, ya'ni 85 ming so'mni tashkil etadi.